Sazama Med Technologies ofisi. Doktor Goya Akito maxfiy hujjatlarni yo'q qilish uchun ularni qidirmoqda. Goya Akito. Jinorsan, qani u? Tezroq topishim kerak. Uni hech kimga bera olmayman. Akito stolni ustida qidirmoqda. Aha, ana endi topdim. Proyekt Elda. Endi davlatdan ketish kerak. Eshik ortidan bir necha kishi yugurib kelmoqda. Jinnors, ablahlar kelib qolishdi. Derazadan chiqishga to'g'ri keladi. Mayli, ikkinchi qavat, o'lib qolmasam kerak. Akiro, Makirazo.